Прокуратура органлар томонидан мутасаддиq vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda 2021-2022 yil qish bahor mavsumida aholining oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirish, ularga sifatli mahsulot yetkazib berish hamda narx-navo barqarorligini ta'minlash bo'yicha bir qator sa'y-harakatlar amalga oshirilmoqda. Bosh prokuratura ishchi guruhi mazkur vazifalar hamda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan o'tkazilayotgan yashil makon umummilliy loyihasi ijrosi yuzasidan Toshkent viloyatida o'rganishlar olib bordi. Yashil makon izgulik yo'lidagi yangi qadam. Umummilliy loyiha bugun ekologik tashabbus oldida ko'plarni birlashtirayotgani bilan ham o'ta muhim. Bu ezgu ishga hissa qo'shish qonun nazoratchilarining ham bosh maqsadiga aylandi. Viloyat hududida 16 million tub manzarali mevali va boshqa daraxt ko'chatlari ekilishi belgilangan bo'lib, shu kunga qadar 873500 dona turli xil ko'chatlar ekildi. Mazkur tadbirlarni o'z vaqtida uyushqoqlik bilan o'tkazish, ushbu jarayonda qo'shib yozish va boshqa qonun buzilishi holatlariga yo'l qo'ymaslik yuzasidan tegishli tashkilot va mutasaddilar vakillari rasman ogohlantirildi. Prokuratura organlari tashabbusi bilan Ohangiron tumanida 2000 dona har xil manzarali daraxt ko'chatlari 9 ta mahalla fuqarolar yig'inlariga tarqatilib, hashar yo'li bilan kirish va yo'l chetlariga manzarali daraxtlarni ekish ishlari tashkil etildi. Jarayonlarda prokurorlarning o'zlari ham namuna bo'ldilar. Ko'chat ta'minoti qolaversa, yoqilg'i ta'minotidagi muammolarni joyida bartaraf etilib, asosan barcha hududda shu mevali va manzarali daraxtlar ekilishi amalga oshirilmoqda. Yo'llar atroflari, dalalar atrofida, zovur ariqlar atroflarida manzarali daraxtlar ekilmoqda. 2021-2022 yil qish va bahor mavsumida aholining oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirish, ularga sifatli mahsulot yetkazib berish hamda narx-navo barqarorligini ta'minlash bo'yicha Bosh prokuratura tomonidan ishchi guruhi tuzilib, belgilangan vazifalar ijrosi yuzasidan ham nazorat tadbirlari o'tkazilmoqda. Avgust, sentyabr va noyabr-dekabr oylarida 90 bosta usulida ekinlarni to'liq ekilishi, asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlarini belgilangan hajmlarda zaxiraga jamg'arilishi hamda yetishmaydigan kartoshkani chetdan import qilinishi ustidan kunlik nazorat o'rnatilgan. Toshkent viloyati tumanlaridagi barcha toifa xo'jaliklarida 2022 yil hosili uchun jami ekin maydoni 30 ming gektardan ortiq bo'lib, shundan avgust-sentyabr oylarida piyoz va sarimsoq 8107 gektar, noyabr-dekabr oylarida 90 bosta usulida sabzavot ekinlari 22513 gektar maydonlarga ekilishi rejalashtirilgan. Bu yerda o'sha bosh prokuratura ishchi guruhi tomonidan asosiy e'tibor chetdan keltiriladigan kartoshka mahsulotlarini o'sha belgilangan muddatlarda olib kelish bo'yicha o'sha tijorat banklari hamda importyor korxonalar bilan birga o'sha suhbatlar o'tkazilib, bu jarayonda xarajatlar moliyalashtirish bo'yicha tijorat banklariga ham tegishli tavsiyalar berilib, nazoratga olingan. Bu yilgi yilda hosildorligimiz juda ham biz o'ylagan kutgandan ham yaxshi bo'ldi. Mana bugungi kunda zaxiraga hozir mana dalalarimiz ichida savzi qo'llashyapti. Savzi taxminan 20-30 tonna olib chiqib qo'ydik. Lekin yana asosiy hosil dalada turibdi. Hali endi bugungi kunda kundan kunga mashinalarda yuklanib chiqilyapti. 2 kunlik hosil mana 20 tonnadan oshib chiqdi. Xalqimiz uchun ertaga bir imtiyozli narxlarda sotish maqsadida shu mahsulotlarni hozir xaladinliklarimiz hammasi to'lib turibdi. Yetarli bo'lgi qishga tayyorgarlik o'zimiz kutgandan ham hozir darajamiz yaxshi tayyorgarligimiz. Shuningdek, viloyatda 2021-2022 yil qish bahor mavsumida aholi va ijtimoiy soha muassasalarining asosiy turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirish, ichki iste'mol bozorini muhim turdagi oziq-ovqat mahsulotlari va narxlar barqarorligini ta'minlash bo'yicha aholi jon boshiga kelib chiqqan holda aniq hisob-kitoblar ishlab chiqilgan. Bugungi kunda viloyatda 329 ta tadbirkorlik xo'jaliklarida umumiy sig'imi 209599 tonna, shundan 159 ta xo'jaliklarda muzlatgich va 170 ta xo'jaliklarda saqlov omborlar mavjud. 2021-2022 yillarda qish bahor mavsumiga viloyatdagi 15 ta tumanlar va 7 ta shaharlarda jami 26588 tonna, shundan 15805 tonna kartoshka, 2260 tonna piyoz, 5684 tonna sabzi va 2838 tonna guruch mahsulotlarini zaxiraga jamg'arish belgilangan.